Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatib obunachilar, tadbirkorlar. Yana bir magazinimiz bitta. Bu magazinimiz Samarqand viloyati Kattaqo'rg'onga, Koreyskiy mostga 16-maktabga. Bu magazinimizda razmeri 6 metrga 3,5 metr. Maktab uchun bufet. Magazinimizni tanishtiramiz. Magazinimiz polna svet montajlari bo'lgan. Oynasi antirazet. Profillari ham antirazet. Bu tarafidan fortochka qo'yildi, ya'ni svet. Bu ichki qismi. Ikkita lampochka qo'yildi. Havo almashni fortochka, rozetkalar. Bu yerdan ichkariga savdo qilish uchun fortochka qo'yildi, ichki qismi. Stollari, fortochka, lampochka. Kimga shunaqa do'konlar kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Devorlari 1.6 lik laminat, 2 qavat bo'lgan. Tom qismi dekor plaz, 3 qavat uteplet bo'lgan. Pol qismi MDF. Shunday do'kon. Do'konning sifatiga 100% javob beramiz. Kimga shunaqa do'konlar kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar.